Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Rudraev. Do'stlar, bugungi videomizda biz realizmli survivalimizda uyimizni bitirib qo'yishga harakat qilamiz. Bunda boshladik. O'tgan videoda uyni deyarli faolini bitirgan edik va oxirida ko'pgina daraxtlar chopib kelib qo'ygan edik. Endi shu uyimizda uyni bitiramiz. Bunda boshladik. Sekin polni bitiraman. Bu safar uncha ko'p mod qo'shmadim. Hammasi o'sha oxirgi videoda qo'shgan modlarim. Va shunaqa. Deyarli tayyor. Polimiz bitti. Endi uyni asosiy qismiga o'tamiz. Uyimizni devorlarini nechta blok edi? 1 2 3 4 5 6 bo'ldi. Mana shu yerda ko'tarishimiz kerak. Har bitta tarafini hozir. Keyin ko'targanimizdan keyin mana shu bo'ldi. Ko'tarib chiqsak, keyin devorlarni qurishga o'tamiz. Devorlarni qurish uncha qiyin bo'lmaydi. Mana ko'tarib ham oldik har tarafini. Endi mana bunaqasiga qo'yib chiqamiz. Ketdik. Do'stlar, deyarli bitib qoldi, lekin daraxt juda tezga nima qiladi? Hali bir stak u ham qolmadi umuman. Qo'yilib. Tezroq yotoqqa borish kerak, bo'lmasa olib qo'yib qilamiz. Nimaga bunchalik uzoq? Ana kuydi. Yugur. Pari. Yugur. Daraxt chopishga kelishimiz kerak. Repair yo'qmi? Daraxt qula tezroq. Quladi. Olamiz. Juda ham ko'p daraxt kerak bo'ladi, men uchun ko'p polda kerak bo'ladi. Bizga temirli bo'ldi. Temir, chigi. Ve endi temirli bo'ldi. Poli. Qaydan chiqyapti ovoz? E'tibor bermaymiz. Shuni. Yomon tekstura beryapti. Yaxshiyam realistik mod bor ekan. Bo'lmasa Minecraft o'zi qancha zerikarli bo'lib qolardi. Modlar bo'lsa ham kerak endi. Oddiy versiya bilan hozir deyarli hech kim o'ynamayapti. Endi yangi hali novichoklar o'ynash mumkin. Professionallar o'ynamay qoldi hozir.
Oddiy versiya bu. Sen shader o'rnatadi, bo'lmasam birorta mod o'rnatadi. Shunda biz o'rmonga boramiz. O'tgan safar ham o'rmondan chopdik, bu safar ham chopamiz. Xo'sh. Tezroq chopib olsak, tezroq chopib olsak. Keyin mayda chopib ko'ramiz. Keyin hozir kutib turamiz. Oldin. Xo'sh. Vaqtda yetmasa kerak. Ko'proq kerak. Shunga ham chopamiz. Chopib. Ana kiydi. Buni nasibga qilsa ham bo'larkan, faqat kirganingizda kitobcha berarkan, shu bunday daraxtda sindirish modini bittada yo'q bo'lishi ham, keyin sekin shunaqa hozir bunaqa sekin yo'q bo'lishi ham qilsa bo'larkan. Nasibga qilish kerak bo'larkan. Mana sekin chiroyli bo'lgani uchun shunday qilib oldim. Xo'sh. Bizga olib yana chopib ketamiz. Kichkina daraxtlar, kattaroq daraxt yo'qmikan? Xo'sh. O ana. Kattaroq daraxt topdik. Kattaroq daraxtdan ham ko'proq nima tushadi endi. Ne sen hamsan. Oh my. Buncha ko'p. Daraxt chopib ham u qadam olamiz ham. Kerakli resurslar ham. Buni ham chopamiz. Mana daraxt yetmayapti. Seni ham olamiz. Xo'sh. Hozir tezda borib turib uyda qurishimiz kerak bo'ladi. Korobkaga o'xshab ko'rinyapti. Ozgina tekstura bersak, nima edi? Dizayn bersak, keyin chiroyli ko'rinish oladi. Oh my. Hammasi tushdi. Oh my. Shuncha daraxt. Voy. Ona yana katta daraxt bor. Juda ham qotadi hozir, chunki juda ham ko'p daraxt cho'g'ardik. Va ana. Men aytadigan darajada bo'ldi. Endi yetmasa ham o'yda shuncha daraxt chopib tashladik. Xo'sh. Keyin bizga tosh ham kerak bo'ladi hali. Tosh shuncha kerak bo'lmaydi, chunki asosan daraxtdan quraveramiz. Daraxt bunday sal tezroq chopiladi, yana uning uchun konga tushish kerak emas, sal moblar bilan urushib. Bo'ladimi? Yana tepasiga tushibdi-da. Endi bu safar kerak emas. Tezda yig'ib, mana chekirish kerak. Bo'lmasa mana ulgurmay qolamiz. Xo'sh, mana nihoyat bitirdim va endi faqat tomni yopish qoldi. Tomni shunday yo'q. Endi bunday emas.
Hozir endi bunday sal boshqacharoq yapamiz. Xo'sh. Tunchdi. Mana shuni bitirib qo'yaymi? Skeletlar mag'lubda hozir. Qaysi tarafga borish kerak o'zi? Mana. Olmayacağım. Hoppa. Va qurishda davom ettirsak ham bo'laveradi. Va mana deyarli bitta. Faqatgina oynalar qoldi va oynalarni ham qo'yib olsam, deyarli uy tayyor bo'ladi. Keyin jihozlar olib kiraman, sandiq qo'yaman. Shunaqa ishlar. Bizga oyna topish kerakmi hozir? Metal qo'ygan. Mana bo'ldi. Xo'sh. Qum. Ay. Beni gör. Her kere bu kadar. Ko'p ortiqcha qilmaydi. Yetarli temirda ko'p ortiqcha qilmaydi. Qumda ko'p ortiqcha qilmaydi. Tushunmagan ketdi. Bo'ldi. Ana oxirgisi bo'ldi. Sus. Yana tun. Qo'yil. Молодец. Razde tushyapti negadir. Yeyishim kerak. Ke, birgalar. Yedingmi? Omar, o'ldirma. O'lasan hozir, javob berasan. O'ldi. Va jemshik qani? Jemshik tushdi. Qo'y. Молодец. Jemshik o'zi bor jonimiz kam. Xo'sh. Uxlaymiz. Uxladik. O'ldirib qoldik-a. Yana sevaveramiz. Creeperlar yo'llarni ochib qo'yapti qanday qilib. Xo'sh. Wow. Zombilar diskotekasi bo'lib ketibdi-yu. Mana o'l. Faqat qo'sh ishdan chiqibdi. Nechta ko'p, voymuncha ko'p. Ishlasizlar. Ana faqat. Kichira. Faqat qo'ymadi. Uchta. Yetalmadi. O'lib ketlaring. Ulama. O'lib ketsang ulama. O'lasan hozir javob. Qanday? Unaqa qilmaydi. Qilarkan bu. O'ldi. Achchiq baqa. Qo'rqmalar. O'lish boshladilar. O'ldirma.
Ha, uni ishlamas ekan. Voh, sho'jon. Hali kirib bergan etdi yurgan. Yo'qolib ketdi. Yo'qolib ketaversin. Nimaga sekin to'lyapti u? Uy! O'lib ketdi. Oh, yaxshi yura olmayapman nimagadir. Mana, topdim. Bitta pechkashlarda olsak, keyin tayyor bo'ladi. Birinchi samara yasamaymiz. Yo'q. Qani. Osh. Sunduq chiqdi. Mana. 1, 2. Hozir chekda aytadi, men 4 bo'ldi. Shuni tushmadimi? Osh. Yemiz. Sandiqda olib kiramiz mana bu yerga. Masalan, jo'la boramiz. Hamma hozir hamma yer. Bu ham. Hech bir kerak emas hozir. Iloji boricha tezroqlarda olib kirib olish kerak. Va temir boltani yaqinda eslaman. Tez bo'lgan. Bu olmanim yo'q. Bitta ham olamiz. Yersakni ham olamiz. O'toqni ham olamiz va yuramiz ketdik. Mana bu yerga sandiq. Yotoq bitta bo'ladi. Yerlar bitta bo'ladi. Qo'yakda. O'lib qolsak tag'in. Mana shu yerga spam uramiz. Shu yerda ham o'yna ochib kerak. Birinchi bo'lib shu o'yna Aş tepe qo'yamiz. 62 ta. Kömür. Yok ana. Aman. Hoş bunu ver ya va yo'q bo'ldi. Endi kutamiz. Tepada men o'yna ochib turaman. Mana ochib ham qo'ydim o'ynalarni. Menimcha shunaqa yaxshi ko'rinsa kerak. Hozir uyda bir tashqaridan ko'rsatib chiqay sizlarga nimalarni. Mana nimiz. Xo'sh. Yaxshimi? Chiroyli. Hali boshqa ko'rgan ko'rkamizdan yaxshiroq. Mana shu yerdan ko'rdik. Ko'rkani o'zi qo'ydi mana bitta. Tepada bitta o'ynab yurgan chaqat ko'rinib qoldi. Mayli. Uncha e'tibor bermasa kerak. Hozir hech kim ko'rmaydi. Xo'sh, o'ynab bo'ldimi? Shunchasi o'tdi. Qilib 32 ta. Qo'yib yetmaydi faqat bu. Ancha bolalar videoni tugatib vaqti keldi. Bolalar, sizlar bilan Ridre bo'ldi. Hammaga xayr, kanalga obuna bo'ling va like bosing.